Assalomu alaykum ahli O'zbekiston, ahli musulmonlar. Men bir narsaga hayron qolyapman, hozir ko'rib qoldim, asabim yomon buzilyapti. Shu O'zbekistondagi davlatli kuni mana shunday geylarga qoldim endi. Mana shunday bachchabozlarga qoldim. Mana haromxo'rlar 25-dekabr kuni O'zbekistonga Humo arenasiga o'zlaricha konsert qo'yish uchun kelar ekan mana TikTokerlar. Qani madaniyat vaziri qayga qarayapsan? Vapshi borki bu O'zbekistonni na kelajagi, na bir o'tmishi odam shunday bir asabini buzadigan bo'lib qoldi. Qayerga qarayapti madaniyat vaziri? Nahot endi mana shu geylarni O'zbekistonga olib kelib, yoshlarga reklama qilib, tikkil qilib endi o'yin kulgi qildirsa. Nimalar bo'lyapti O'zbekistonda? Kim bosh bo'lib qolgan O'zbekistonga? Umuman tushunib bo'lmayapti davlatni. Na siyosatiga, na bir ichidagi bir ishlariga. Umuman tushunmayapman. Shu yurtda yashayapmizmi? Shu yurtda fuqarosimizmi? Haqqimiz bor talab qilishga. Bunaqa geylarni, bunaqa bachchabozlarni olib kelishga hech kimni haqqi yo'q. Umuman kerak emas bizning musulmon davlatga. Endi musulmon yoshlari, musulmon kattalar endi mana shularni, mana shunaqa haromxo'r geylarni tomosha qilish uchun olib kelamizmi? Nimalar bo'lyapti, akalar? Qanday kunlarga, qanday davrga keldik? Yangi O'zbekiston deb endi qo'pol bo'lsa ham urmoqchimisizlar endi uradigan joylaringa? Nimalar bo'lyapti? Yangi O'zbekiston, yangi O'zbekiston deb vapshi bir yo'q qilasizlar borki, bu ketishlaringda yo'q qilasizlar O'zbekistonni. Nima bor? Ey, madaniyat vaziri, qayerga qarayapsizlar? Ey, mana u bachchabozlarni olib kelmanglar O'zbekistonga, kerak emas. Iltimos qilib qolamiz sizlarga, kerak emas, olib kelmanglar buni. 25-dekabr kuni Humo arenasiga konsert qo'yarkan mana TikToker marazlar. Afsuski Toshkentdan uzoqdamanda, agar Toshkentga borishga imkonim bo'lganda Allohga qasam agar mana shularda agar kelsa onalarni so'yardim. Bilmadim bu yurtga nima bo'lyapti, bu yurtni boshiga nima bo'lyapti. Vazirlar, deputatlar, hokimlar, janob prezident qayerga qarayapsizlar? Kechagina bitta chiqib olib aroq ichishni, vino ichishni madaniyatini o'zgartirishimiz kerak, vino zavodlarni qurishimiz kerak. Nima alkashni ko'paytirmoqchimisizlar? O'zi aroq ichib olib, xotinini pichoqlab qo'yib, bolasini, onasini, otasini, aka-ukalarni pichoqlab qo'yapti. Endi bu ahvol. Nimalar bo'lyapti? Yangi O'zbekiston deysizlar, yangi O'zbekiston deysizlar. Bu vapshi yangi O'zbekiston emas. Bu ketishda javob beraman. Mana shu ketishda bu O'zbekistondan asar qolmaydi. 30 yil, 40 yildan keyin bizning bolalarimiz O'zbekistonda qanaqa davlat u deydi. Qolmaydi. Gullab yashnashni o'rniga cho'kyapmiz. Mana shu ketish bo'lsa biz aniq cho'kamiz. U qurayotgan yangi uylar bilan faxrlanmanglar. U uylar o'tdi ketdi, bir zilzila bo'lsa ketdi. Lekin qani bizda iymonimiz, qani bizning vijdonimiz, qayerga qarayapsizlar madaniyat vazirlari? Mana undaqa bachchabozlarni olib kelib olib bu yerga nima? Sizlar O'zbekistonda geylar ko'paytirmoqchimisizlar yo bachchabozlar ko'paytirmoqchimisizlar? Allohning qahriga uchraysizlar borku. Indamay bir uradi lekin mazalaring qochadi. Olib kelmanglar. Talab qilamiz sizlardan. Ey O'zbekiston yoshlari, likirlikki qilmasdan talab qilinglar. Kerak emas bizga mana haromxo'rlar, kerak emas. Agar kim O'zbekistonga mana shuni olib keltirayotgan bo'lsa, kim mana shu Humo arenasiga olib keltirib, mana shuni tomosha qildirgan yoshlar kirsa, O'zbekiston ahli yoshlarini birortasini odam demayman. Hammasi gey deb hisoblayman ularni. Chunki bularni tomosha qilish uchun insonda vijdon, iymon bo'lmasligi kerak. Meni aytadigan gapim shu.